Toshkentda davlat idoralarida ish vaqti 8:00 dan 17:00 gacha bo'lishi taklif qilindi. Gap shundaki, Toshkent shahar hokimligi, shahar va tuman hokimliklari, shahar boshqarmalari hamda ularga qarashli bo'linmalarda ish vaqtini 8:00 dan 17:00 gacha belgilashni taklif qilmoqda. Bunda ish kunining umumiy davomiyligi o'zgarmaydi. Ya'ni xodimlar ishni 1 soat ertaroq boshlaydi va 1 soat ertaroq yakunlaydi. Tushlik vaqti ham yangi jadvalga moslashtirilishi ko'zda tutilgan. Bu Toshkent shahar hokimligiga, Toshkent shahrining tuman hokimlariga, Toshkent shahrining tuman hokimliklariga, shahar boshqarmalariga, ularga qarashli bo'linmalar va tizim tashkilotlariga tegishli taklif hisoblanadi. Hokimlik ma'lumotlariga ko'ra, ish vaqtlarini uyg'unlashtirish fuqarolarga xizmatlarni ertaroq olish imkonini berishi va ertalabki tirbandlikni kamaytirishga yordam berishi mumkin. Eng muhimi, bu hali yakuniy qaror emas. Taklif jamoatchilik muhokamasiga qo'yilgan. Aholining fikri o'rganilgach, tashabbus belgilangan tartibda ko'rib chiqiladi. Xo'sh, sizningcha Toshkentda davlat idoralari ishni 8:00 da boshlash qulaymi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ushbu xabarni davlat idoralarida ishlaydigan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Poytaxtdagi eng dolzarb muhokamalarga sabab bo'layotgan yangiliklarni Toshkentliklar 24 kanalda kuzatib boring.